Husan aka, bu qo'zi nima deyapti, aka? Ko'rsating obunachilarga, aka. Akalar, man Zo'r qo'zini to'ylar вообще ketdi. Zo'rlari ketdi-yu, Asilbek aka. Beradi, aka. Qo'zi man. Ko'rsating obunachilarga. Xalq maza qilayotgan davron keldi, aka. Yo'q, mana чисто Tojikiston Shoshilib Hisori. qolsin, aka, qo'zini zo'rini olaman degan obunachilarimiz, aka. Ha. Sariqqa qiziqqan hoji tog'alarimizga. Nechi bosh keldi, akajon, bulardan? 8 bosh, Husan aka. 18 bosh. Man obunachilar, shoshilamiz. Чисто Tojikistondan o'tib ketdi. Чисто Hisori zo'rini saqlayman, mol qilaman degan obunachilarimiz uchun man. Bir qo'ton, bir en. Xudo xolasa, bari bir-birdan zo'r. Aka, buni yosh oyligi nechi bosh keldi, akajon, bulardan? Bir ma'lumotlarni bering qani. Aka, bu 3 oydan 6 oygacha qo'zim, aka. Bitta ikkita 3 oyligi bor. 6 oylik, 5 oylik qo'zim ko'p, aka, buni ichiga. Ha, 18 ta, aka, soni. 4 tasi urg'ochi, aka. Aka, 2 jup egichida, aka. Ikki jup, to'rtta urg'ochisi egichimi, akajon? Ha. Man obunachilar, shoshilamiz. Bir qo'lda olaman degan obunachilarimiz, xudo xolasa, yutasizlar, akalar, mana. Shoshilib qo'yinglar, sariqlar, qoralar juda legendalar ketdi, akalar. Timbol to'rtta egichisi ham bor ekan ichida. O'zi to'rtta urg'ochi ekan, qolganlari erkak ekan. Yosh oylik, sog'liklari qanday, aka, bilan yeb ichmoqlar? Aka, bu sog'ligi bir hafta 10 kun sinab olishaversin, aka. Sog'ligi 100% javob, aka. Bir hafta 10 kun sinab olishaverasizlar. Mana, akalar, garantiya deyishyapti. Aka, qo'zilar zo'r ekan. Доставка lar qanday bo'ladi, akajon? Доставка sini bilasizki, Husan aka, bizada muammo emas доставка, бесплатно, aka. Ha, bo'ldi, akalar. Доставка sini o'ylashmasin, akalar. Uylaringiz bo'lsa, bo'ldi, yetkazib berishadi, xudo xolasa, akalar. Aka, qo'zi zo'r ekan, yoqdi. Xudo xolasa, obunachilarimizga ham yoqadi, akajon. Buni narxlarini nechi pul qo'yamiz, aka? Bir kelishtirib obunachilarimiz uchun Bomba qilamiz, aka. Nechi puldan qo'yamiz, aka? 5 million, 4,5 million yo'q, aka. 4 million 200 mingdan, aka. Bir joyga olgan obunachilaringizga, aka. Доставка qilib beraman, aka. 12 ta viloyatga бесплатно, aka. 4 million 200 mingdanmi? Yana ham, aka, o'tayotgan xayr sunnati bor joy. Yo, sal balandroq bo'ldi, aka, sal xayr Xayr o'taman, bo'ladimi, aka? Yo, 100 ming. Aka, bunday qilaylik, Asilbek aka. 4 milliondan tekisdan qo'yaylik shuni, aka. Доставка si ichiga qo'yamiz lekin, akajon. Bo'lsin, aka, xalqqa bo'lsin. Bir joyga olaman degan obunachilarimizga Husan chorvasidan keldim deganga, aka, bor, aka, 4 milliondan biz 4 milliondan, aka. 4 milliondan bir joyga ketdi, to'g'rimi? Ketdi, aka. Yana ham, aka, video davomida aytib o'tay. Qo'zimni ichiga 5 millionlik qo'zi ham bor, aka. 5-6 ta saylov olaman desa, aka, men hozir kelishamiz, aka. Bor, aka, bo'ldi. 4 milliondan obunachilar shoshilib qolamiz, akalar. Mana bir joyga 19 tani bir joyga olgan obunachilarimizga, akalar, mana доставка sini o'ylashmas. 4 million so'mdan shoshilamiz, akalar. O'zi sariq topish juda muammo bo'lyapti, akalar. Like bosib, подписка bosib, kuzatishda davom etinglar, bundan zo'rlar chiqadi, akalar.